Assalomu alaykum. Husniddinova 25 profilidagi qiz ko'pchiliklarga akkaunt ochib beraman deb kartasiga pul tashlatib aldayotgan ekanmish. Shaxsan o'zim bilichkamga 5-6 ta inson aka, iltimos sizdan video qilib xalqni ogohlantirib qo'ying, bizlarga o'xshanib aldanib qolmasin deb iltimos qilganligi uchun bu videoni chiqaryapman. Bu gaplar qanchalik rost yoki yolg'onligini kommentariyada o'zlaring yozib qoldirasizlar, kim shu holatga tushgan bo'lsa. Jigarlarim, akkaunt ochmoqchi bo'lsalaring, o'zlaringni telefonlaringdan o'z qo'llaring bilan ochib olsalaring bo'ladi. Bu juda ham oson. Profilimga kirasizlar, birinchi video turibdi. Zakrepit qilib qo'yganman. Qanday qilib amerikaniski, germaniski, koreyski, boshqa davlatlarda regioni orqali akkaunt ochishni o'rgatib qo'yibman. Bepul bega 150 ming prosmotr bo'lgan hozirgi paytda. Ko'pchiliklar buni ochib olgan jigarlarim. Bemalol sizlar ham ochib olsalaring bo'ladi. Videoga like bilan podpiska bosib qo'yinglar. Video rekomendatsiyaga chiqish uchun va boshqa insonlarga ko'rinishi uchun jigarlarim. Padil saqsalaring, repost bo'lsalaring undan ham chiroyli ish bo'ladi. Hammalaringga omad.